Assalomu alaykum. U yoki bu masalani, u yoki bu hodisani, ishni, voqelikni baholaganda, izohlaganda hammaning qarichi har xil ekanligi. Har kim o'zi tushunishni istagandek tushunishi. Hamma o'zicha baholashi haqida gap ketganda, ko'pincha stakandagi suvning hajmi bilan bog'liq mashhur o'xshatish tilga olinadi. Ya'ni yarim stakan suvni izohlaganda kimdir stakanning yarmi suv bilan to'la deydi. Kimdir esa stakanning yarmi bo'sh deydi. Bugungi kunda O'zbekistonda bo'layotgan u yoki bu ishga nisbatan ham ana shunday yondoshilishi tabiiy hol. Lekin menimcha bu yondashuvni sal boshqacha qilish ham mumkin. Bu haqda keyin yakunda gaplashamiz. Hozir esa tugayotgan ish haftasining mundarijasi. Mintaqadagi siyosiy jo'shqinlikning ibtidosi ham, intihosi ham foyda, manfaat. O'zbekiston yetakchisi Ostona sammitida qatnashdi. Ostonada boshlangan muhokama Toshkentda yana boshqa shaklda davom etdi. Shavkat Mirziyoyev nufuzli mehmon bilan muloqot qildi. Bundan buyon davlat boshlig'i har bitta hudud boshlig'i bilan alohida majlis qiladi. Nima uchun? Xalqning salomatligi davlatga tan. Davlat boshlig'i aholi sog'lig'ini ta'minlash uchun tibbiyotning o'zini ham davolash ustida ishlamoqda. Konstitutsiyada paydo bo'lishi mo'ljallanayotgan yana bitta yangilik. U nimasi bilan muhim? Mamlakat yetakchisining bu galgi mehnat haftasining tig'izligi va qizg'inligi boshqa haftalardagiga nisbatan kuchaysa kuchaydiki, aslo pasaymadi. Dushanba kuni Shavkat Mirziyoyev Rossiya Federatsiyasi hukumati raisining o'rinbosari, sanoat va savdo vaziri, qo'shma hukumatlar aro komissiya ham raisi Denis Manturov boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi. Dushanba kunining o'zida davlat boshlig'i kuz-qish mavsumida iqtisodiyot tarmoqlari va ijtimoiy soha muassasalarining barqaror ishlashini ta'minlash bo'yicha yig'ilish o'tkazdi. Seshanba kuni esa prezident Shavkat Mirziyoyev Qashqadaryo viloyatini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish chora-tadbirlari bo'yicha katta yig'ilish qildi. Bu haqda hali yana batafsil bayon qilamiz. Chorshanba kuni mamlakat yetakchisi Uchtepadagi 22-son oilaviy poliklinikada va Chilonzorda joylashgan Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazida bo'ldi. Shu yerning o'zida sog'liqni saqlash masalalari bo'yicha majlis o'tkazdi. Bu xususda ham hali batafsil to'xtalamiz. Payshanba kuni Shavkat Mirziyoyev Qozog'iston poytaxti Ostonada bo'lib o'tgan Markaziy Osiyo Yevropa ittifoqi shaklidagi majlisda qatnashib keldi. Juma kuni esa O'zbekiston yetakchisi Ostona anjumanidan chiqiboq Toshkentga kelgan nufuzli mehmon Yevropa Kengashi prezidenti Charles Michel bilan muloqot qildi. Ana shu mavzu ustida, ya'ni tugayotgan ish haftasining O'zbekiston tashqi siyosatidagi bosh voqeasi haqida to'xtalib o'tsak. O'zimiz ham sezyapmiz, dunyo ham sezdiki, so'nggi paytda biz joylashgan Markaziy Osiyo mintaqasida katta-katta siyosiy anjuman ustiga anjuman, muloqot ketidan muloqot bo'lyapti. Mintaqaga oliy darajali delegatsiyalar ham tez-tez tanda qo'yadigan bo'lib qoldi. Xullas, mintaqaning siyosiy hayoti jo'shqinlashib ketdi. Shu bilan birga dunyoning mintaqa bilan siyosiy muloqoti ham jo'shqinlashdi. Bu ham bejiz emas. Bugun geosiyosiy tahdid degan tushuncha hatto qog'ozga o'ralmasdan ochiqdan-ochiq tilga ko'chayotgan zamonda Markaziy Osiyo davlatlari o'z milliy va
mintaqaviy manfaatlari himoyasi yo'lida ko'p qutbli siyosatni tanlashi va ayni paytda bu qutblarni teng va tekis ushlab turishi juda muhim. Qiyin, lekin vojib masala. Tugayotgan haftadagi tashqi siyosatning muhim voqeasi bu Qozog'iston poytaxti Ostonada ilk marta o'tkazilgan Markaziy Osiyo va Yevropa ittifoqi sammiti bo'ldi. Mintaqamizning Yevropa ittifoqining o'zaro foydali takliflari ko'p. Yevropa ittifoqi 2019-yilda o'zining Markaziy Osiyo bo'yicha strategiyasini e'lon qilgan va unda bizning mintaqa Yevropani Osiyo bilan bog'lashda o'ta muhimligi qayd etilgan. Ostona muloqotida asosiy e'tibor hozirgi cheklovlar zamonida Markaziy Osiyo davlatlari uchun Yevropa bozorlariga chiqishda samarali transport logistika yo'laklarini yaratishga qaratildi. Sammitda O'zbekiston yetakchisi ana shu masalaga bog'liq takliflarini va o'nga yaqin tashabbuslarini bayon qildi. Gap eng avvalo Transkaspiy multimodal yo'nalishini rivojlantirish haqida ketdi. Shavkat Mirziyoyev shuningdek Yevropa investitsiyalari oqimini ko'paytirish uchun Yevropa ittifoqi va Markaziy Osiyo iqtisodiy hamkorlik qo'mitasini ta'sis qilish, ekologiya, ta'lim va innovatsiya almashinuvi, madaniy va sayyohlik aloqalarini kuchaytirish bo'yicha aniq takliflarni bildirdi. Afg'onistondagi og'ir gumanitar vaziyat masalasida O'zbekiston va Yevropa ittifoqining xavotirlari o'xshash ekani va birgalikda xalqaro hamjamiyatning muvofiqlashtirilgan harakati va haqiqiy ko'magi muhimligi ta'kidlandi. Shavkat Mirziyoyev o'z nutqida Yevropa ittifoqining Markaziy Osiyo strategiyasi qabul qilinganiga 3 yil bo'lgani, pandemiya ancha-muncha muhim ishlarni susaytirib qo'ygani, shuning uchun ham strategiyani amalga oshirish uchun ko'p tomonlama yangilangan dasturiy hujjat ishlab chiqish lozimligini ta'kidladi. Kelasi oyda Samarqandda bo'lib o'tadigan barqaror hamkorlik bo'yicha vazirlar darajasida Markaziy Osiyo Yevropa ittifoqi Global Shluz shaklidagi anjumanda bu takliflar batafsil ko'rib chiqilishiga ishonishini aytdi. Menimcha, bu yig'ilish bugungi dunyodagi ancha oddiy bo'lmagan vaziyatda ancha-muncha masalaga oydinlik kiritgan mashvarat bo'ldi. Eng muhimi ushbu anjumanda O'zbekiston davlatining yetakchisi odatdagidek O'zbekiston davlatining manfaatidan kelib chiqqan holda so'zladi va ishladi. Markaziy Osiyo va Yevropa ittifoqi sammitida qatnashgan nufuzli mehmon Yevropa Kengashi prezidenti Sharl Mishel Ostona anjumanidan chiqiboq Toshkentga keldi. Bu tashrif keyingi paytda O'zbekiston va Yevropa ittifoqi o'rtasidagi aloqalar juda faollashganining natijasi. So'nggi 5 yilda O'zbekiston Yevropa ittifoqining 27 ta mamlakati bilan savdo-sotiqning eng qulay shaklini qo'llayotgan mamlakatga aylandi. O'tgan yili esa O'zbekiston Yevropa mamlakatlarining GSP plus imtiyozlar umumiy tizimi benefitsiari maqomini oldi. Ya'ni O'zbekiston Yevropaga eksport qiladigan GSP mahsulotlarining 3dan 2 qismi uchun tariflar bekor qilindi. O'zbekiston bilan Yevropa ittifoqining tovar aylanmasi 2016-yilda 1 milliard 98 million dollar bo'lgan bo'lsa, 2021-yilga kelib bu 2 barobarga oshdi, ya'ni 3 milliard 89 million dollarni tashkil etdi. Yevropa Kengashi prezidenti tashrifi davomida esa hamkorlikning yangi ufqlarini ochish masalalari muhokama etildi. Ko'ksaroy qarorgohi sokinlik og'ushida qaynoq masalalar muhokama qilinadigan manzil bu safar yevropalik siyosatchini kutib olishga tayyor. Yevropa Kengashi prezidenti Sharl Mishel korteji qarorgoh hududiga kirib keldi. Janob Mishelni prezident Shavkat Mirziyoyev qarshi oldi.
Uchrashuv samimiy ruhda boshlandi. Ikkala prezident tabassumi O'zbekiston va Yevropa ittifoqi o'rtasidagi munosabatlar sifat jihatdan yangi darajaga ko'tarilgani va keng ko'lamli tus olganidan darak bermoqda. Rasmiylar esdalik uchun suratga tushish maydonida. Tor doiradagi muloqotda tomonlar O'zbekiston va Yevropa ittifoqi o'rtasidagi munosabatlarda yangi sahifa ochadigan siyosat, iqtisodiyot va inson kapitali yo'nalishlarida hamkorlikni mustahkamlashga xizmat qiladigan kengaytirilgan sheriklik va hamkorlik to'g'risidagi bitimni qo'llab-quvvatladilar. Qolgan masalalar yopiq eshiklar ortida muhokama qilindi. Tor doiradagi muzokaralar kutilgandan ancha uzoq davom etdi. Prezident tarjimoni qo'ldagi juda ko'p yozuv qaydlari e'tiborimizni tortdi. Demak, tor doirada keng ko'lamdagi masalalar muhokama qilingani aniq. Bugun dunyoda xoh G'arb bo'lsin, xoh Sharq, xoh Yevropa yoki Osiyo bo'lsin, odamlarni bir masala xavfsizlik muammosi o'ylantirmoqda. O'zbekiston rahbari Markaziy Osiyoda xavfsizlik haqida gap ketganda e'tiborni eng avvalo Afg'onistondagi vaziyatga qaratish zarurligini ta'kidladi. Bir qarashda bu eski mavzudek tuyulishi mumkin, ammo bu xavf mavjud va bu haqiqat. Markaziy Osiyodagi har bir mamlakat yetakchisi o'z yurti va xalqining farovon hayoti uchun eng avvalo aynan afg'on muammosini hal etishga befarq bo'lmaslik lozim. Shu nuqtai nazardan Shavkat Mirziyoyev Yevropa Kengashi raisi Charles Michel bilan muzokaralarda xalqaro hamjamiyatni afg'on zaminida nafaqat xavfsizlikni ta'minlash, balki mamlakatni qayta tiklash ishlarida ham faol bo'lishga chaqirdi. Bu chaqiriqni keng doiradagi muzokaralarda Yevropa Kengashi rahbari ham ma'qulladi. Zero qish ayozli kunlari bilan eshik qoqib kelmoqda. Bunday damda Afg'onistonda gumanitar falokatning oldini olish va afg'on xalqiga gumanitar yordam ko'rsatish eng ustuvor vazifa hisoblanadi. Bu borada rasmiy Toshkent tomonidan ilgari surilgan Afg'oniston muvaqqat hukumati bilan muzokaralar olib borish uchun xalqaro guruh tuzish tashabbusi muhim ekanligi qayd etildi. Inson huquqlari, demokratiya va qonun ustuvorligi ana shu yo'nalishlarda O'zbekiston va Yevropa ittifoqi o'rtasida faol hamkorlik olib borilmoqda. Muzokaralarda Yevropa ittifoqi nafaqat bu, balki gender tenglikni ta'minlash, xotin-qizlar, yoshlar va bolalar huquq hamda manfaatlarini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan loyihalarni amalga oshirishda hamkorlikni davom ettirishga tayyorligi bildirildi. Iqtisodiyot, savdo va investitsiyalar sohasi. O'zbekiston yetakchisi Yevropa ittifoqi bilan bu borada ham hamkorlikni kuchaytirish tarafdori. Yodingizda bo'lsa, o'tgan yilning aprel oyida O'zbekistonga GSP Plus tizimining benefisiar mamlakati maqomi berilib, o'zbek mahsulotlarining keng nomenklaturasi Yevropa ittifoqi mamlakatlariga bojsiz yetkazib berilishga imkoniyat yaratilgan edi. Shavkat Mirziyoyev o'zbek ishbilarmonlarining Yevropa bozorida o'z o'rni bo'lish uchun barqaror transport yo'laklarini yaratish, shu jumladan Transkaspiy multimodal marshrutini rivojlantirish o'zaro savdoni kuchaytirish uchun tizimli omil sifatida qayd etdi. Ta'lim va fan. Endi bu sohada ham O'zbekiston Yevropa ittifoqi bilan hamkorlikni kuchaytiradi. Bu borada Erasmus Plus dasturi bo'yicha hamkorlik kuchaytiriladi. Muzokaralarda yana qator taklif va tashabbuslar ilgari surildi. Jumladan O'zbekiston tomoni 2023-yilda O'zbekistonda Yevropa ittifoqi Markaziy Osiyo birinchi turizm forumini o'tkazishni taklif qildi. Samarali muloqotdan so'ng yevropalik siyosatchi ananaga ko'ra Ko'ksaroydagi bog' tomon yo'l oldi. Bu yerda dunyoning turli mamlakatlari yetakchilari tomonidan ekilgan daraxtlarni ko'rish mumkin. Endi bu bog'da Yevropa Kengashi prezidenti tomonidan ekilgan daraxt ham bor. Bu o'z navbatida yashillik tarafdori bo'lgan Yevropa ittifoqi va O'zbekiston o'rtasidagi hamkorlik ramziga aylanadi. Endi ichki siyosatga o'tamiz. Bu haftadan boshlab davlat boshlig'iga har bitta viloyat o'z hisobotini alohida topshiradigan bo'ldi. Menimcha bunday shaklning qulayligi ko'p. Bunda hududning muammo va yutuqlarini chuqurroq o'rganish, tuman rahbarlarining to'g'ridan-to'g'ri tizimli masalalarini hal etish bo'yicha takliflarini ko'rib chiqish imkoniyati ko'payadi. Birinchi bo'lib Qashqadaryo viloyatini ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish masalasi ko'rib chiqildi. Nega aynan Qashqadaryo? Chunki bu hududda boshqa hududlarga nisbatan muammo ko'p. Viloyatda 125 ming odam ishsiz. 160 ming kishi chet elga ishga ketgan. 27 ming nafar oila uy joy sharoitini yaxshilashga muhtoj. 57 ta mahallada poliklinika yo'q. 14 ta mahallada bog'cha yo'q.
Respublika bo'yicha go'daklar o'limi bu yerda eng yuqori. Shavkat Mirziyoyev ana shu muammolar yechimi masalasida muhokama o'tkazdi. Tadbirkorlik, sanoat, agrar, ichimlik suvi ta'minoti va ijtimoiy soha. Ana shu 5 ta yo'nalish bo'yicha Qashqadaryoni rivojlantirish uchun bu yil nimalar qilindi? Qanday kamchiliklar aniqlandi? Bu savollar bilan prezident nafaqat Qashqadaryo viloyati hokimi, balki bevosita tuman hokimlariga ham yuzlandi. Mana yil yakunlanyapti. Agar rayonda hokimi o'tirib olib, odamlarni mana shu har kuni dardi bilan yashatgan bo'lsa aytadi, "Men nimani noto'g'ri qildim? Bu yilga saboq." Prezidentga yozib berasizlar, har bir rayonning hokimi. Nimani o'zgartirish kerakligini tizimimizda rayonda, tadbirkorlarda rayonda, ta'limda rayonda, tibbiyotda rayonda, yoshlarda, ayollarda va hokazo hamma masalalarimiz. Sizlarning rejalaringizni olib, men mana shu xalq noiblariga murojaatnoma tayinlayman. Bu yil yangicha bo'ladi bu narsa. Yig'ilish avvalda Shavkat Mirziyoyevning bu murojaati chekka tumanlarda o'z hududi muammolarini yaxshi bilgan hokim uchun malham. Aksincha, yozda salqin, qishda issiqqina kabinetdan tashqariga chiqmay kun o'tkazadigan amaldorlar uchun esa yaxshigina uyg'otish signali bo'ldi. Ochiq aytsak, mana shu rivojlangan viloyatlarimizdan men nomini aytmayman, sizlar 10 yil, 15 yil orqadasizlar. Qanday og'ir bo'lmasin, bu haqiqatni masalarga aytishim kerak. Nimaga Qashqadaryodan boshlayapman? Qashqadaryo xalqini taqdiri mana shu zalda va studiyada o'tirgan odamlarga bog'liq. Sizlarga bog'liq. Endi Qashqadaryoda har bir tuman hokimi o'z hududida aholini qiynayotgan muammolar va ularni bartaraf etish uchun nima qilish kerakligi haqida prezidentga yozma hisobot beradi. Kelgusi yil uchun belgilangan investitsion dastur hokimlarning ana shu hisobotlari asosida shakllantiriladi. Bu nima degani? Investitsion dastur mahalladan muammolarni olib chiqib, yo'l, suv, poliklinika, maktab, maktabgacha ta'lim, katta-katta loyihalarni faqat va faqat o'zlaring sessiyalarda tasdiqlab bizga olib kelgandan keyin men keyin qo'l qo'yaman. Nima aytsangiz, 50% masalalar investitsion dasturda avvalambor vaqtida va sifatli bajarilmaydi. Vaqtida loyiha qilinmaydi. Nimaga cho'zilyapti, nimaga sifatsiz bo'lyapti degan savollarga juda ko'p muammolar paydo bo'lyapti. Shuning uchun mana biz inson qadri degan tamoyil asosida ishlab, hamma narsani xalqni muammolardan kelib amalga oshirmoqchimiz. Mana bugun Qashqadaryo misolida yil yakuni bo'yicha Qashqadaryo o'zini fikrlarini odamlarda takliflarini, mahalladagi muammolar, xalqimizning dardlarini bilib, bu yil va kelgusi yilga nima qilish kerakligini hokim aytadi. Rayonlarda taklifidan kelib chiqib, rayon hokimi mahallalarda taklifidan kelib aytadi. Kelib o'tirish kerak emas Toshkentga. Bu yerda bir oy o'tirib, bu kabinetga kirib, u kabinetga kirish man etiladi. Mana shu tasdiqlanadi. Mahallaning muammosi, mahallaning ulushi investitsiya dasturida bo'lish kerak. Joriy yilning 9 oyida Qashqadaryoda 12,5 mingta yangi tadbirkorlik subyektlari tashkil etilgan. Ularning soni 55 mingtaga yetgan. Ularda 32 mingta yangi ish o'rni yaratilgan. Ammo bu yetarli emas, chunki viloyatda har yili mehnat bozoriga yana minglab yoshlar kirib kelyapti. Viloyatda tadbirkorlik va xizmat ko'rsatish rivojlantirish orqali kelgusi yilda Qashqadaryoda 207 ming nafar ish o'rinlarini yaratish. Viloyatda 125 ming ishsiz, 160 ming nafar chet elga ishga ketgan, yiliga mehnat bozoriga 68 mingga yaqin yoshlar kirib kelyapti. Mana shu 3 ta raqam bizni kim ekanligimizni, nima qilishimiz kerakligini, qanday qilishimiz kerakligini, vaziyat qanday og'irligidan dalolat beradi. Har qanday muammoning yechimi bor. Faqat bu yechimni topish uchun biroz bosh qotirish va xalq dardiga quloq tutish lozim. Shavkat Mirziyoyev Qashqadaryo misolida birgina sanoat yo'nalishi orqali qilinishi mumkin va shart bo'lgan ishlarni tilga oldi. Sanoatda Qashqadaryoda 960 ta loyiha amalga oshirilib, 20 ming nafar aholini band qilsa bo'ladi. Xususan sanoatda 22 ta noroda konni o'zlashtirib, talab yuqori bo'lgan qurilish materiallarini ishlab chiqarish imkoni bor Qashqadaryoda. Yoki paxtani chuqur qayta ishlash darajasini hozirgi 32%dan 56%ga chiqarish uchun klasterlar tomonidan 2 trillion so'mlik 12 ta loyihani amalga oshirsa, bu yana ko'payadi. Agrar sohada ham imkoniyatlar ko'p. Bugun aql bilan ish tutib, izlanish, kalavaning uchini topish, mavjud muammolarni ana shu imkoniyatlar yordamida bartaraf qilsa bo'ladi. Agrar sohada 295 ming nafar aholi band qilish mumkin va shart. Jumladan
18 ming gektar maydonni suv ta'minotini yaxshilab, qo'shimcha 90 milliard so'mlik mahsulot yetishtirish kerak. 66 ming gektarda suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilib, 300 million kub metr suvni iqtisod qilish shart. 10,5 ming gektar paxta va g'alla maydonini qisqartirish hisobiga kamida 35 ming oila bandligini ta'minlash imkoni bor. 35 ming oila deyapmiz. Oilada 2 kishi bo'lsa, Qashqadaryoda 2 kishi emas, oilada 5 kishi bor kamida. Mana qancha imkoniyat. Qashqadaryoda toza ichimlik suvi ta'minoti dolzarb muammo. Prezident xalqning og'riqli nuqtasi bo'lgan bu masalaga ham e'tibor qaratdi. Hududlarda markazlashgan toza ichimlik suvi ta'minotini kelgusi yilda 60% yetkazish. Mana tasavvur qilinglar, 5-6 yildan buni topgan pulimni 30%ini suvga ketkazyapman. Shunga qaramasdan Qashqadaryoda hozir bor yo'g'i 43% ta'minot. Tasavvur qilinglar, xalqimiz bilan mahallabay gaplashganimizda mana shu tizimimiz, yangi mahalladagi yordamchilarimiz yo'q suv deyapti. Qancha ishlashimiz kerak hali? Markazlashgan suv bilan 265 ta mahalla qisman, 381 tasida umuman suv yo'q. Bu holat ayniqsa Koson, Dehqonobod, G'uzor va Qamashida juda og'ir. Shuningdek 6000 km ichki yo'llar, 56 ta ko'prikni ta'mirlashlari yakuniga yetkazish lozim. Dunyo tajribasidan ma'lumki, chekka hududlar aholisi turizm orqali ham yaxshi daromad topadi. Aytish joiz, Qashqadaryo viloyatining turizm salohiyatidan ham yetarli darajada foydalanilmayapti. Bu yil viloyatga 50 ming nafar xorijiy va 1 million nafar mahalliy sayyoh kelgan. Bu ko'rsatkichlarni ko'tarish uchun sahrodan muzlikkacha turizm magistralini yaratish rejalashtirilgan. O'zingiz topshirib beruvdingiz o'tgan yig'ilishda, Samarqandda keladigan turistni ham, Buxoroda keladigan turistni, masalan, Qashqadaryo shahri Sabz orqali aylantirib o'tish masalasida, ya'ni biz shunaqa konsepsiya qilamizki, sahrodan muzlikkacha turizm magistralini qilish, bu bo'yicha demak, Buxorodan kirib qarshiga mana ziyoratgohlar bor. O'zingiz ta'mirlab bergansiz Abu Muin Nasafiy bobomizni ziyoratgohlari, Qamashidagi Langar ota, Maydanak va shu bilan Yakkabog'da Amir Temur tug'ilgan qishloqlarni ko'rib, Shahrisabz va Kitob shu bilan Samarqandga chiqib ketish masalasi. Yana bir masalada iltimos qilamiz muhtaram prezident, mana shu Chiroqchi tumanidan o'tadigan Samarqand bilan Shahrisabzga bog'laydigan 30 km yo'limiz juda charchab qolgan, shuni bir rekonstruksiya masalasida sizdan amaliy yordam so'rayapmiz. Albatta, hozir men aytaman, 30 kilometrni qilmasak, u Samarqanddagi turistlar kela olmaydi. 2023 yil Qashqadaryoda yaxshigina o'zgarishlar bo'ladi. Har qalay budjetdan ushbu viloyat rivoji uchun kelgusi yil qariyb 1 trillion so'm ajratilmoqda. Prezident bu mablag' chekka hududlarga ham yetib borishini qat'iy nazoratga olish bo'yicha ko'rsatma berdi. 2023 yilda respublika byudjetidan qo'shimcha 685 milliard so'm ajratamiz. Kecha ikkita qaror imzoladim. Unga ko'ra tashabbusli byudjet doirasida Qashqadaryoga 135 milliard so'm, yana 560 ta mahallada 670 ta loyihani amalga oshirishga qo'shimcha 265 milliard so'm beryapmiz. Buni hammasini pulni nazoratga olish kerak. Buncha pul Qashqadaryoda 1 trillionga yaqin beryapmiz umumiy. Nima uchun Qashqadaryoga shuncha pul beryapmiz? Hamma viloyatlardan orqada sho'rtan gaz bor deb yuraverganmiz, balandparvoz gap gapirib, VVPimiz unday, unimiz unday deb odamlar sekin-sekin ishonch yo'q bo'lib, hamma narsa umidi yo'q bo'lgan bular. Bitta narsani bilinglar, albatta har bitta topgan pulimiz bu xalqni puli. Ochiq byudjet tizimida buni amalga oshirsak, men o'ylayman, odamlarimiz ham rozi bo'ladi. Daxldorlik hissiyati odamlarda tug'iladi. Tug'ilayapti mana shunga. Ular qandaydir shu yangi o'zgarishlarga beparq bo'lmasdan o'zlari juda katta tashabbuslar bilan chiqyapti. Yig'ilishda prezident topshirig'iga asosan 2 yil davomida puxta ishlanib, yangidan ishlab chiqilgan mehnat kodeksi loyihasiga ham to'xtalib o'tildi. Bugungi kunda mehnat resurslari qariyb 19 million kishiga yetdi. 91 yilda 10 million bo'lgan. Korxonalar soni esa so'nggi 3 yilda 2 barobarga oshdi. Amaldagi mehnat kodeksi bizda 1995 yil qabul qilingan bo'lib, o'shanda xususiy sektor ulushi atigi 21% bo'lgan. Hozir 83% dan oshdi. Bu mutlaqo boshqacha mehnat kodeksi. Shu bois yangi kodeks tadbirkorlar uchun keng imkoniyatlar yaratilyapti. Aholi bandligini oshirish bo'yicha ko'plab qulay sharoitlar ko'zda tutilyapti. Qancha tadbirkorlik ko'p bo'lsa, shuncha soliq ko'p tushadi. Qancha tashabbuskorlikka
kumak versek, tosıklarda yok taşak, şunca bütçemiz kopayadı ve halkımız bizden razı oladı. Şu yığılışının yakunida mamlakat yetakçisi aytgan gap kulağımda kaldı. Bu gapga hali yakunda yana qaytaman. Hozir haftaning keyingi bosh masalasi. İçki siyosatda davlatning eng katta vazifasi xalqning salomatligini ta'minlash. Aholimiz tez o'sayapti. Bu juda yaxshi. Ammo genofondimiz qanchalik sog'lom? Bu savolga yetaklaydigan masala va muammo ko'p afsuski. Ana shu masala, muammo, savolga yechim va javob izlash va topish ustida ish ketmoqda. Davlat boshlig'i aholi sog'lig'ini ta'minlash uchun tibbiyotning o'zini ham davolash ustida ishlamoqda. U tugayotgan haftada Toshkentdagi ikkita tibbiy muassasada bo'ldi va soha vakillari bilan yana jiddiy kengashib oldi. O'tgan yillar davomida prezident eng ko'p qayg'urgan, ko'p va xo'p to'xtalgan ikkita soha bo'lsa, bittasi tibbiyot. Agar bitta bo'lsa, uning o'zi ham tibbiyotdir. Selektorlarga ulangan yig'ilishlar, qo'yilgan qo'shib-qo'shib vazifalar, kadrlar almashinuvi, tashabbuslar, loyihalar, xullas tinim yo'q. Nima bo'lsa bo'lsin, ish samarali bo'lsin. Odamlar rozi bo'lsin deb shu yilning 18-mart kuni kengashish, maslahatlashish uchun shifokorlar bilan katta ochiq muloqot ham tashkil qildi. Lekin g'alvirni suvdan ko'taradigan payt ham keldi. Xo'sh, natija qanday bo'lmoqda? Odamlar nima deyapti? Shu kabi savollarga javob topish maqsadi bu gal prezidentni poytaxtning Uchtepa tumanidagi 22-chi oilaviy poliklinikasi boshladi. Ushbu muassasa 19 ta mahalladagi 56 ming aholiga xizmat ko'rsatadi. Bu yerdagi bolalar fizioterapiya bo'limlari, kunduzgi statsionar va laboratoriyalarda zamonaviy sharoitlar yaratilgan. Boya aytganimiz, 18-martdagi ochiq muloqotda yangragan tashabbuslarning shamoli bu yerga ham kelib, ushbu poliklinikaga ham zamonaviy fizioterapiya uskunalari keltirib o'rnatilibdi. Salomatlikka rahmat. Mashinani birinchi marta ko'rib turishim. Sizdan og'riganda hali shaham parapendirdi, shunaqa bo'ladi. Bir qizib ketib, hali qaynoq qo'yib olsa kuyib ham qoladi. Mana endi mana aparatlarni ko'rib hozir qo'yyaptilar, jimillatyapti. Sizga mingdan ming rahmat. Shunday poliklinikani yaratib berdingiz. Tibbiyot yoshi qariga daxldor. Eng katta davlat xizmati. Shunday ekan, birlamchi bo'g'inni pastga tushirish kerak. Bu haqda prezident Shavkat Mirziyoyev shu yerda bo'lib o'tgan tibbiyot xodimlari bilan muloqotda aytib o'tdi. Shifokorlarimizga baho berishdan oldin mahallamiz nima deyapti? Mahallamizga yana nima kerak? Nimalarni biz sargina bo'lsa ham o'zgartirdik? Nimalarni o'zgartirmagan bo'lsa, qanday qilib o'zgartirish mumkinligini sizlar mana shifokorlar aytib bersalaring, men o'ylayman, yo'limiz to'g'ri bo'ladi, xatomiz kam bo'ladi. Ko'p hollarda kasallikni insonning o'zi keltirib chiqaradi. Kam harakat bo'ladi, to'g'ri ovqatlanmaydi, sog'ligiga qaramaydi. Shunday ekan, eng avvalo odamlarning tibbiy madaniyatini oshirish zarur dedi davlat rahbari. Bunda esa birlamchi bo'g'in aholiga keng tushuntirish ishlarini olib borish kerak. Aholini dori bilan emas, profilaktika bilan sog'lomlashtirish zarur. Odamlarning o'z sog'ligiga e'tiborini kuchaytirish, skrining tekshiruvlarini muntazam o'tkazib borish lozim. O'rni kelganda aytib o'tish kerak, 2017-yilda ayollarda sut bezi saratonini erta aniqlash uchun sayyor mammografiyadan foydalanish tashabbusi bildirilgan edi. 2021-yilda esa ushbu usul bilan Buxoro viloyatida o'tkazilgan tekshiruvlar katta samara berdi va ko'plab opa-singillarimizning mushkuli oson bo'ldi. 2017-yil birinchi bor prezidentimizning qarorlari qabul qilingan. O'shani asosida 21-yil Buxoro viloyatida birinchi pilot proyekt boshlandi. Mama screening bo'yicha sayyor mammografiya apparatlari qo'yildi hamda 115 mingta ayolni mammografiya uslubida tekshiruvdan o'tkazildi. Shuni aytish joizki, bu mash ayollarning ichida 4 mingtasida rak olti kasalligi aniqlandi. Undan 88% birinchi-ikkinchi bosqichda edi. Bu juda mana bemorlarni to'liq davolanib ketishiga sabab bo'ladi. Sayyor mama screening mash apparatli joyida uzoq tumanlar, olis tumanlarga borishadi, mahallalar bilan oldin ishlab chiqib, uni ro'yxati tuziladi. 45 yoshdan 65 yoshgacha bo'lgan ayollarni to'liq ko'rikdan o'tkazish oldimizga o'zimiz
qilishimizga niyat qilib qo'yganmiz. Albatta o'zgarish bor. Yangi shifoxonalar ochilyapti, poliklinikalar jihozlanyapti. Lekin hali yetib borilmagan xonadonlar ham bor. Shunday ekan, malakali tibbiy xizmatlarning har bir oilaga kirib borishini ta'minlash, bunda ehtiyojmand insonlarga alohida yondashish kerak dedi Shavkat Mirziyoyev. Hali yetib bormagan uylarimiz ko'pda. Hali yetib bormagan xonadonlarimiz ko'p. Qani endi shu kerakli xonadonga, muhtoj bo'lgan xonadonga, shu kam ta'minlangan oilalarga yetib borishda qanday qilsak bo'ladi? Hozirgi qilgan narsalarimizni inobatga olib, odamlar baralla o'zgarish bo'ldi. Men haqiqatda adolatli shu o'zgarishlarni tanamda, sog'lig'imda, farzandimda, nevaramda sezayapman degan gap menga eng katta mukofot. 18-mart kuni shu yili tibbiyot xodimlari bilan ochiq muloqotda men ham qatnashgandim va aynan shu fizioterapiya muammosini ko'tarib chiqqandim. Ha, sizni bildim. Va hech qancha vaqt o'tmay mana bizning poliklinikamiz yangi fizioterapevtik asbob-uskunalardan ta'minlandi. Undan tashqari biz rentgen apparati bilan, UZI apparati bilan, EKG apparati bilan ta'minlandik. Bu biz uchun ham, aholi uchun ham juda ham quvonarli fakt bo'ldi. Aholimizning qatnovi o'shandan beri mana may oyidan boshlab ishlatib kelyapmiz. Aholining soni 30%gacha oshdi bizga kelishi. Aynan shu fizioterapevt muolajalar, boshqa muolajalar olish uchun. Nafaqat bizning poliklinikada, balki boshqa poliklinikalar aholisi o'zimiz tumanda, boshqa tumanlardan ham aholi eshitib, shu siz o'shanda shu masalani ko'targan edingiz, qani bo'ldimi shu narsa deyishdi. Ha, mana kelinglar. Dedik, mana qancha muolajalarni olib ketishdi. Mana hamma sharoitlarni yaratib beryapsiz. Asbob-uskunalarni olib beryapsiz. Qanaqa muammo bo'lishi mumkin? Muammo yo'q. Faqatgina shu yanada shijoat bilan, fidoiylik bilan ishlashimiz talab qilinadi. Bo'ldi, boshqa hech qanday gap bo'lishi mumkin emas. Rahmat sizga. Sizni namunangiz shu kelgusi uchrashuvimizda sizga o'xshab ko'p-ko'p odamlar muammo qo'ysa, muammo yechilar ekan qisqa. Muammo yechilmasin. Chunki har bir uchrashuvimizdan sizlarga ham foyda bo'lishi kerak, menga ham foyda bo'lishi kerak. 22 oilaviy poliklinikada muloqot yakunlangach, prezident Shavkat Mirziyoyev Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markaziga ham borib, bu yerda yangidan qurib, shu kunlarda foydalanishga topshirilgan xirurgiya binosi va unda bajarilgan ishlar hamda yaratilgan sharoitlarni ko'zdan kechirdi. Bu konuda transplantasyon ameliyatlarını bayrağı için hocalıyız. Onun ki aparatında uzayı kol bile mozgar edeceğim. Kendi kumbazi kusurundan operasyon sana da bağlı bir maaş verdi. Besh qavatli ushbu yangi majmua tashxis va davolash bo'yicha eng ilg'or uskunalar bilan jihozlangan. Bu yerda kardiojarrohlik, transplantologiya, neyroqon tomir jarrohligi va reanimatsiya bo'limlari faoliyat yuritadi. Ularda yiliga 3000 nafargacha bemorga yuqori texnologiyali tibbiy yordam ko'rsatish mumkin. Shuningdek, intervension muolajalar bo'limida o'tkir koronar sindrom, bosh miya qon aylanishining o'tkir buzilishi kabi yo'nalishlarda har yili qo'shimcha 1000dan ziyod muolajalar o'tkaziladi. Yangi xirurgiya binosi shu kuni O'zbekiston rahbari raisligida sog'liqni saqlash tizimida amalga oshirilayotgan ishlar va kelgusidagi ustuvor vazifalar bo'yicha o'tkazilgan video selektorga ham mezbonlik qildi. Bugun ko'tarilayotgan barcha masalalar bo'yicha hokimlarning vazifasi qanday bo'lishi kerak? Prezident sifati men yana nimalar hal qilib berishim lozim degan savollar bo'yicha ham sizlar bilan atroflicha gaplashib olamiz. Malakali tibbiy xizmat yaqin yillarda ancha yaxshilangani, 3.5 million aholining uyiga tibbiy xizmatlar yaqinlashgani, 740 ming bemor uchun shifoxonaga bormasdan mahallaning o'zida davolash imkoniyati yaratilgani, 10 milliondan ziyod hamyurtlarimiz skrining ko'riklarida qatnashgani, avvalgidek 45 ta emas, 70 turdagi dorilar bepul tarqatilishi uchun doimgidan 3 barobar ko'proq mablag' ajratilayotgani sohadagi o'zgarishlardan so'zlaydi. Ammo yaxshi tomonga o'zgarish hamma hududda, har bir shahar qishloqda birdekmi degan savolga ha deb javob berish mumkinmi? Umuman joriy yilda tibbiyotga 28 trillion so'm ajratilyapti va bu o'tgan yilga nisbatan 1.3 barobar
ko'p degani, lekin aholimiz o'zining kundalik hayotida tibbiyotga bo'layotgan e'tiborini barcha hududlarda ham birdek his qilyaptimi degan savol meni qiynaydi. Ochig'ini aytsak, albatta yo'q. Yo'q, birdek emas. Ana shu birdek bo'lishi nima qilish kerak? Birinchidan, birlamchi bug'unni mahallagacha tushirish bo'yicha boshlangan islohotlarimizni ayrim hudud rahbarlari haligacha to'liq tushunib yetgani yo'q. Misol, Buxoroda 51 ta, Navoiyda 20 ta, Jizzaxda 19 ta mahallada shifokorlik punktlari tashkil etish yakuniga yetmagan. Oilaviy poliklinikalardan 10 kilometr uzoqlikda joylashgan 272 ta mahallada tibbiyot punktlari tashkil qilish hatto kelgusi yil rejasiga ham kiritilmagan. Davlat rahbari bo'sh ish o'rinlari to'ldirilmayotgani, skrining bo'yicha ishlar ayrim hududlarda qoniqarsiz va sust olib borilayotgani, onalik va bolalikni muhofaza qilishga oid masalalarda ham sustkashlikka yo'l qo'yilayotgani uchun mutasaddilarni tanqid qildi. 171 ta bo'sh o'rinlarni hali to'ldirishimiz zarur. Qashqadaryoda azim 67 ta o'rin bor. Nimaga odamlaringni yuborib Toshkentda shifokorlarni uyqu beraman, qarorlarni amalga oshiraman deb aytmaysizlar? Nimaga Prezident qaror qabul qiladi, uni bajaramaysizlar. Navoiyda Tursunov 19 ta shtat bo'sh, Qoraqalpog'istonda Omonboy 18 ta, Buxoroda 17 ta, Surxondaryoda 14 ta, Sirdaryoda 13 ta shifokor o'rinlari vakant bo'lib turibdi. Bu degani tibbiy xizmat ko'rsatish sifatsiz bo'layapti degani. Yig'ilish davomida Shavkat Mirziyoyev soha vakillarining fikri, takliflari bilan qiziqdi. Har doimgidek samimiy suhbatlashdi. Tibbiyot xodimlari oyligi o'rtacha 30%ga oshirildi. To'g'rimi yana to'g'rimi? Hamshiralar akademiyasini tashkil qilish, ular uchun oson ipotekalar berish masalasiga alohida to'xtalib o'tilgani juda ko'pchilik tibbiyot xodimlari uchun alohida yangilik bo'ldi. Mutaxassis ilmli bo'lsa, tajribali bo'lsa, o'qigan bo'lsa, 50% muvaffaqiyati o'zi shu. Nima uchun men kuyib pishayapman hamshira to'g'risida? Kim dars beradi, kim o'qitadi degan savolga javobimiz yo'q-ku. Shuning uchun chet eldan dastur olib kelamiz. Zamonaviy hamshira, hozirgi raqamlashish davridagi iPad bilan ishlatgan hamshira bizda yo'q hozir. Agar hamshirani o'qitib kelsak, davolash nuqtai nazaridan juda katta biz yutuqqa erishamiz. Qaysi viloyat hokimi hamshiraga uy berdi bepul? 20 yilda. Ularga ham bir alohida shu ipotekani yengillashtirib hamshiralarga ishiga haq to'lashdi, hamshiraga biz adolatli baho berib, adolatli oylik bermayapmiz. Bu ham haqiqat. Ana shuni ham inobatga olib bir menga taklif beringlar. Inson qadri g'oyasi zamirida eng avvalo uning sog'lig'i masalasi turadi. Birdaniga hammasini a'lo darajaga yetkazish imkonsiz. Bir necha 10 yillar muammolarini o'rganib, hammasini joy-joyiga qo'yish uchun ancha vaqt, kuch, mablag' kerak. Prezident hech bir muammo katta yoki kichik emasligi, sohadagi hamma masala birdek muhimligini, ularni hal qilish uchun bor harakat ishga solinishini ta'kidladi. Bilasizlarmi? Men har safar aytaman, o'sha sizlarning qadamlaringizga qarab odamlar qoyil qolib, bilimingizga, muomlangizga, ikki og'iz shirin so'zingiz eng qimmat doringizdan ustunroq. Ana shunga sizlar harakat qilsalaring, ana shunda biz jonajon bag'ri keng xalqimizga munosib bo'lamiz. Hamma ham uzoq va sog'lom yashashni istaydi. Davlat o'z fuqarosining sog' bo'lishidan manfaatdorligi uchun ham byudjetning muayyan qismini aholi sog'lig'ini saqlash tizimiga ajratar ekan hammaning o'rtacha statistik xarajatlarini inobatga oladi. Ammo issiq jon hayotda kimgadir ko'p, kimgadir kam, qimmat yoki arzon tibbiy muolaja lozim bo'ladi. Lekin davlat hammaga teng ajratgan mablag' og'ir xastalikka chalingan odam uchun yetarli bo'lmasligi aniq, u doim yonidan xarajat qilishga to'g'ri keladi. Aslida o'sha odam buning uchun soliq to'lagan. Byudjet tushumida uning ham hissasi mavjud. Ana shu joyda yuzaga kelgan nomutanosiblik mutanosib bo'lishi va tibbiyotni jo'yali moliyalash uchun dunyoning ko'pgina mamlakatida majburiy tibbiy sug'urta tizimi yo'lga qo'yilgan. Bu tizim odamlar sog'ligi uchun ikki hissa
soliq to'lamasin. O'z puli o'ziga ishlatilsin degani. O'zbekistonda bu tizim hozircha nisbatan kichik hudud Sirdaryoda sinovdan o'tmoqda. Keyingi yildan esa yana 6 ta viloyatda qo'llash mo'ljallanyapti. O'zbekistonning yangilanayotgan konstitutsiyasiga ham tibbiy sug'urta bilan bog'liq yangi qoida qo'shilishi ko'zda tutilyapti. Bu qoida bosh qonunda paydo bo'lishi qanchalik lozim? Tibbiy sug'urta nechog'lik ahamiyatli? Shu haqida lavha. Sog'liqni saqlash mavzusi haqida gap ketganda prezident har doim soha vakillari bilan uchrashsa, albatta shaxsan men uchun xalqimiz salomatligi hamma narsadan ustun va qadrli deydi. Va tizimga ajratilayotgan mablag'lardan to'g'ri foydalanilyaptimi yoki yo'q, shu masalalarga alohida e'tibor qaratadi. Soha rahbarlari har bir so'mning qadriga yetishi, ularning samarasini odamlarimiz o'z hayotida his etishi lozim deya ta'kidlaydi. Menimcha, kiritilayotgan o'zgartirish aynan mana shunday masalalarga yana yaxshi yechim ham beradi. Sababi agar loyiha moddasini g'ijalab o'rgansak, unda davlat tibbiy sug'urtaning turli shakllarini rivojlantirish uchun shart-sharoitlar yaratish bo'yicha zarur choralar ko'riladi deya yozilgan terminlari bor. Davlat tibbiy sug'urtasi degani esa sog'lig'imiz va sog'lig'imizga ajratilayotgan mablag'ni kafolatli muhofazasi. To'g'ri, sug'urtaning ayrim turlari haqida eshitganmiz, ammo davlat tibbiy sug'urtasi terminologiyasi ham faoliyati ham hali biz uchun yangi va u qadar ommalashgan emas. Xo'sh, unda yana qanday inson uchun kerakli manfaatlar bor? Davlat tibbiy sug'urtasi xalq uchun qanchalik foydali? Ko'zlanayotgan maqsad va kutilayotgan natijalarni mutaxassislar va ekspertlardan eshitib ko'ramiz. Birgina shu sog'liqni saqlashni o'ziga ajratilayotgan mablag'larni o'zi ham agar 2016 yilga nisbatan qilib oladigan bo'lsak, 4 barobar ko'p mablag' ko'p ajratildi. Birgina 2022 yilning o'zida 24 trillion so'm mablag' ajratilib, bundan tashqari har ehtimolga qarshi deb 3 trillion yana zaxira pullari ham ajratilgan. Lekin shuncha qilinayotgan ishlar qanchalik ko'p bo'lishiga qaramasdan biz mana deputatlar baribir xalq ichida yuramiz. Albatta xalqni tibbiyotga nisbatan e'tirozini ko'p eshitamiz. E'tirozlardan juda ko'p bo'ladi. Mana dori-darmonlari qimmat ekan, yozib berishdi qo'limizga yoki joyiga borganidik, malakali shifokor yo'q ekan, topa olmadik. Yoki bo'lmasa, navbatlar juda ham yuqori. Mana shunday muammolarning yechimini albatta o'rganishlar natijasida shunday bir qarorga keldi. Tibbiy sug'urta bu muammolarni ko'pgina qismini yechimini topadigan bo'ladi. Maqsad davlat tomonidan berilgan o'sha byudjet mablag'larini samarali va sifatli ishlatilishini biz ta'minlashimiz kerak. Bu davlat tibbiy sug'urta, ya'ni O'zbekiston o'zini modelini tatbiq qilganligi sababli bu yerda aholi o'zining daromadlaridan sug'urta badali to'lamaydi. Ko'rsatiladigan barcha tibbiy xizmatlar davlat byudjeti mablag'laridan qoplab beriladi. Yangi tizimning yana bir ijobiy jihati davlat va nodavlat tibbiyot tashkilotlari o'rtasidagi sog'lom raqobatni vujudga keltirishidir. Bu bilan davlat har bir fuqaroga o'zi xohlagan klinikada, u xoh xususiy bo'lsin, xoh davlatniki bo'lsin, davolanishi istagan shifokoridan tibbiy maslahat olishi uchun imkoniyat yaratyapti. Tibbiy sug'urta jamg'armalari aytilib bitta homilador ayol. Homilador ayol o'zini turar joyi bo'yicha poliklinikasida dispanser nazoratga turadi. Homilador ayollarga bugungi kunda davlat tomonidan ajratilgan juda ham ko'p imtiyozlar mavjudda. Ularni nazoratga olish, ularni skrining tekshiruvlardan o'tkazish, nogironlikni oldini olish maqsadida ularni 7 turdagi vitaminlar bilan bepul ta'minlash masalalari qo'yilgan. Bular hammasi o'sha davlat tomonidan ko'rsatilayotgan bepul tibbiy xizmat hisoblanadi. Lekin shunga qaramasdan ayrim joylarda mana shu homiladorlarimiz o'shitga nazoratga turgani bilan haligi joydan ko'ngli to'lmasdan xususiy poliklinikalarga borib, xususiy shifokorlarga murojaat qilib, unga o'zi yonidan mablag' pul to'laydi. Agar o'sha joyda davlat tibbiy sug'urtasi joriy qilingan bo'lsa, sug'urta jamg'armasi o'sha xususiy shifoxonaga yoki xususiy poliklinika yoki xususiy klinikaga shu homilador uchun
shartnoma asosida pulini o'tkazib beradi. Yangi tizimda tibbiy xizmat ko'rsatishning har bir darajasida davlat tomonidan kafolatlangan tibbiy xizmatlar va dori vositalari paketi ishlab chiqildi. Davlat tibbiy sug'urtasi sabab joriy yil holatiga 37720 nafar bemorlarga ko'rsatilgan tibbiy yordam xarajatlarini qoplash uchun e'tibor bering, 217 milliard so'm mablag'lar moliyalashtirilgan. Bu jarayonni davlat o'z gardaniga olgan. Yana shu joyda savol tug'iladi. Xo'p, tibbiy sug'urtagaku o'tarmiz, lekin qanday xizmatlardan foydalanishimiz mumkin? Kafolatli tibbiy xizmatlar paketi nima degani? Oilaviy shifokorni, ya'ni qabuli. Tor soha mutaxassislarga, ya'ni maslahatga, ya'ni yo'naltiradi. Keyingisi bu diagnostik va laborator tekshiruvlarini, demak, oilaviy shifokor yo'llanmasi asosida o'tkaziladi. Screening tekshiruvlarini o'tkazamiz. Va shu bilan birgalikda kasalliklarni albatta ambulator sharoitda, ya'ni davolashni biz yo'lga qo'yamiz. Har bir jarayon avvalo tajribadan o'tkazilishi zarur. Davlat tibbiy sug'urtasini ommalashtirish va xalqqa yetkazish uchun ham bugun Sirdaryo viloyatida pilot loyiha tajriba sinov tariqasida o'tkazilayotgan ekan. 2022 yil oxirigacha Sirdaryoda yetkazilib, mukammallashtirilib, 2023 yil 1 yanvaridan 6 ta viloyatda, 2025 yilga kelib respublikaning barcha hududlariga joriy qilinishi kerak. Bu o'zgartirilayotgan modda bilan davlatning shifoxonasi ham, xususiy shifoxona ham teng rivojlantirilishi ko'zda tutilmoqda. Menimcha raqobat bo'lsa, albatta o'sish ham bo'ladi-ku. Demak, bugungi lavhamiz uchun mutaxassislardan olgan fikrlarimiz bo'yicha xulosa. Davlat tibbiy sug'urtasi joriy etilsa, shaffoflik bo'ladi, korrupsiya oldi olinadi, davlat va nodavlat tibbiyot muassasalari o'rtasida o'zaro sog'lom raqobat bo'ladi va natijada aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatiladi. Eng asosiysi, tibbiyot uchun ajratilayotgan mablag'lar maqsadli yo'naltiriladi. Demak, bu bo'yicha jarayonlarni kuzatib boramiz. Endi boya aytganimdek, Qashqadaryo masalasida o'tkazilgan yig'ilishga qaytmoqchiman. Yig'ilish yakunida mamlakat yetakchisi aytgan mana bu gap hammaga, hammamizga yo'llangan yana bitta muhim murojaat bo'ldi menimcha. Mana shu hamma qilayotgan ishlarimiz faqat va faqat xalqimizni rozi qilishga. Biz juda tahlikali zamonda yashayapmiz. Bizga bog'liq bo'lmagan omillar juda ko'p. Shunga qaramasdan biz izlanishdamiz. Yangi-yangi tashabbuslar, yangi-yangi tizimlar ana shunga tayyor bo'lsak, xalqimiz bizdan rozi bo'ladi. Bunga eng katta omil sizlarni mas'uliyatlaring, javobgarliklaring. Bu nutqdagi kalit jumlalar tahlikali zamonda yashayapmiz. Bizga bog'liq bo'lmagan masala ko'p. Lekin biz izlanishdamiz. Oddiy aytganda, menimcha, bugungi ancha oson bo'lmagan zamonda qaror qabul qilish mashaqqati va mas'uliyati ming chandon oshib ketgan. Lekin qaror qabul qilinmoqda. Ana endi boyagi stakandagi suv masalasini yakunlayman. O'sha boyagi gaplarimni yana aytaman va davomini bayon qilaman. Xullas, u yoki bu masalani, ishni, hodisani, voqelikni izohlaganda, baholaganda hammaning qarichi har xil ekanligi, har kim o'zi tushunishni istagandek tushunishi, hamma o'zicha baholashi haqida gap ketganda, stakandagi suvning hajmi bilan bog'liq mashhur o'xshatish tilga olinadi. Ya'ni yarim stakan suvni izohlaganda kimdir stakanning yarmi suv bilan to'la deydi. Kimdir esa stakanning yarmi bo'sh deydi. Bugungi kunda O'zbekistonda bo'layotgan u yoki bu ishga nisbatan ham ana shunday yondashilishi tabiiy. Lekin menimcha bu yondashuvni sal boshqacha qilish ham mumkin. Stakanning yarmi bo'sh deyish oson. Lekin ana shu stakan oldin bo'sh bo'lganligi, uning ichida suv bo'lmaganligi ko'pincha xayolimizga ham kelmaydi. Stakan avval bo'm-bo'sh edi-ku. Uning bo'm-bo'shligiga chidagan edik-ku. Shuning uchun stakanning yarmi suv bilan to'la
degan yondashuv ham dastakanning yarmi bo'sh degan yondashuv yonida yana uchinchi yondashuv paydo bo'lsa menimcha yomon bo'lmasdi. Ya'ni stakan suv bilan to'lishda davom etmoqda degan yondashuv. Eng muhimi stakanning to'lishi to'xtab qolmasin. To'lganidan keyin esa to'kilib ketmasin. Bu mulohazam kimga yoqadi, kimga yoqmaydi, kimning g'ashiga tegib ketadi, mayli. Shunchaki optimistman. Niyatim yaxshi, menimcha. Hammamizga tinchlik tilayman. Assalomu alaykum.